Viloyati To'raqo'rg'on tumani aka, Shohidan chorva bozoridan otlar narx-navoni aka yoritib beramiz. 2026-yil akalar, 21-iyul sanasida turibmiz akalar, xudo xohlasa. Aka, nechi pul ekan bu narxi? 25 kam bor aka. 25 million so'm kam bor ekan. Bozor qancha qildi? 20 million qildi. Bozor 20 million so'm so'rabdi akalar. Aka, 1 yashar bormi, 2 yasharmi? 2 yosh ekan akalar. Bo'ylari 1.50 chiqadimi aka? Balandroq. 1.50dan balandroq ekan akalar. Sifat sort ideal ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka, nechi puldan ekan bular? Assalomu alaykum. Siz? Yaxshi. Nechi pul ekan aka birinchisi? Hop, buni 14 million. Bu necha yarim? Bunisi 15 million so'm aka. Bu o'rtadagisi? 7 million 500 ming so'm kichkina, bunisi qancha? 9 million. Ikkalasi maytal. Ha, maytal. Ikkalasi ayg'ir. Aloqaga telefon nomer qoldiramizmi aka? 90lik 90lik 272 272 31 56. 31 56 akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Mana aka, bunisi yanisi. Aka, nechi pul ekan bu narxi? Assalomu alaykum. 25 million. Bu ona bolami ya bu? Ona bola ekan. Aka. Bolasi erkak. Bolasi erkak, 25 million so'm kam bor ekan. Bo'y 1.50 bilan turoq, ha? Ha, shunaqa. 1.50 bilan turoq. Bola erkak ekan akalar. Bozor qancha qildi? 19 million. Bozor 19 million so'm so'rabdi agar ona bola. Bog'dira. Sog'dirar ekan akalar. Ot ustidan kerakmidi? Xudo xohlasa. Aka, nechi pul ekan bu narxi? Bunisi o'ziga 30 million so'm. Jupigami? Ena bola ekan akalar. Bolasi maytal, mingi. Bolasi mingi. Bo'yi 1.60 chiqadimi? Ha, chiqadi. Bo'yi akalar 1.60. Bo'yi baland ekan. Anchagina. Yo'q, aka, mingi. Mingi. Mingi ekan akalar bular mana. Nechinchisiga tuqqan aka bu? Birinchisi. Birinchisiga tuqqan ekan. Narx Yana ko'rsatib beraman, yosh. mana aka. Narxi 25 million so'm ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? 50 50lik 071 071 274. 74 74. Agar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Bo'ylari ancha baland ekan, mingi ot. Ona bilan nechi pul ekan? 35 million. 35 million so'm kam bor ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi. Ikkinchi bolasi ekan aka. Bolasi urg'ochmi? Bolasi erkak. Xudo xohlasa. Mana aka. Bola ham udor ekan. 35 million so'm kam bor, a? Telefon nomer qoldiramizmi? Aytavering. 77lik. 77lik 018 018 26 27. 26 57 aka, aloqaga chiqaverasizlar. Dasturga xizmat bormi? Bor. Bodiy bo'ylab, ha, qilib beriladi akalar. Mana akalar, otni o'zgachasidan kerakmidi? Uka, bu ona bolami? Ona bolam? Ona bola. Nechi pul ekan? 26 million. Ona bolaga 26 million so'm kami bor ekan akalar. Nechinchi bolasi? Siz bola sopada? Ikkinchi. Ikkinchi. Ikkinchi bola. Bola urg'ochimi, erkakmi? Erkak, erkak. Bola erkak ekan akalar. Bunisichi? 17 million kam. 17 million so'm kam bor ekan. Urg'ochi bu ham, ha? Urg'ochi ekan akalar. Necha yashar? Omad sifat sortlari ekan, ideal ekan. Ha. Telefon nomer dedingchi? 93lik 946 946 62 79. 62 79. Bo'y basta 1.50 plyus, ha, xotirjam. Otlar ideal ekan. Ya, zo'msiz. Nechi pul ekan bular narxi? 12 milliondan, ha? Urg'ochimi yo erkakmi? Erkak. Ikkovi ham erkak ekan, kerak. Yosh oyligi qanaqa? 8-9 oylik bormi? Yo'q, 5-6. 5-6 oylik ekan atrofida. Pulichi 12 qancha dedingiz? 12 dan, ha? Telefon nomerini aytingchi. 90. 94lik. 94lik. 073. 073. 1044. 1044 aka, aloqaga chiqaverasizlar. Lekin сразу sortlar ideal ekan. Assalomu alaykum aka. Tuzukmisiz? Necha pul ekan narxi? 9 million so'mmi? Bozor qancha qildi? Yurishdi. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer 94lik 309 42 52. Aka, aloqaga chiqaverasizlar. Hoji aka, necha pul ekan bu? Sotildi 9ga. 9 million so'mga baraka bo'pti, akalar. Barakasini bersin. Urg'ochimi, erkakmi? Мужик ekan, ya. Достойный. Hoji aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Nimangiz yaxshi? Necha puldan ekan bular? 13 million ekan. 13 million so'mdan, akalar, kami bor ekan. Xudo xohlasa. Urg'ochimi yo erkakmi? Erkak ekansiz. Telefon nomer dedingchi? 88lik. 88lik. 255. 255. 21 98. 21 98. Agar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka, necha pul ekan bu? Assalomu alaykum. Yo'q, narxini aytib qo'ying, bo'ldi. 9 qilyapti, yo. Bozor 9 million qilyapti, aka. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Assalomu alaykum, aka. Necha pul ekan narxi? Assalomu alaykum. 20 million so'm kam bor ekan. Xudo xohlasa. Bo'y bastlar 1.40 plyusda. Xotirjam. 50 yetmagan ekan. Telefon nomer qoldiramizmi, sotib berasizmi? 93. 93 lik 635. 635 35 32. Agar aloqaga chiqaverasizlar, xolos. Hoji aka, necha pul ekan? Aka, necha pul ekan? Assalomu alaykum. Kimsiz? 23 million kam. 23 million so'm kam bor ekan. Bo'ylari 1.55 plyusda. Bo'ylar baland ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? Bozor qancha qildi? 19. Bozor 19 million so'm so'rayapti ekan, aka. Oyoq qo'li o'ta uzun ekan. Aka. Aka, necha pul ekan? 25 million so'm kam bor ekan. Xohlasa. Mana shu otam sifat ekan вообще. Hoji aka, necha pul ekan bu? Assalomu alaykum. Kimsiz? 16 million so'm bozor so'rayapti ekan. Ideal ekan, semiz narsa ekan, Xudo xohlasa. 11 berganman. Necha pul ekan bu ot? Assalomu alaykum. 18. 18 million so'm kam bor. Bozor qancha so'radi? 13. 13,5 so'rabdi bozor, akalar. Bir oy yashar bo'lganmi? Endi to'ladi, akalar. Qora bayir ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? 93. 93lik 220. 220 02 33. 12 33. Agar aloqaga chiqaverasizlar. Hoji aka, sotiladi? Necha puldan? 23 million 852. Bunisi-chi? Kelasi, aka. 23 million 850 dana? Yo'q, jupi shunaqami? Ha. Barakasini bersin, akalar. Narxlari yaxshi. Shu bilan, akalar, videolarimizni yakunlaymiz, akalar. Bitta like bosib qo'yasizlar. Like bosish tekin.